U ko'p gapirganidan aytadigan gapim esimdan chiqib qoldi. Agar sen mashhur bo'lishni xohlasang, Instagramingga bir marta kirib, seni atmetka qilib qo'yaman. Shunda mashhur bo'lasan. Keyin ketishing mumkin. Hype'ni erki bilan sen qilasan. Faqat mishuklar bilan urushib. Shu gapni gapirish kerak. Hype ты делаешь, который дерёшься с мишк. Вот очередной. Demak, navbatdagi mishok kelibdi-da. Men senga ozroq imkoniyat bermoqchi edim. Endi bu gapingdan keyin ertaga bonus olaman. Bonus bu eng yaxshi va eng tezkor g'alaba uchun beriladigan mukofot. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil MMA promokodini tersangiz, 1 to'ldirgan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd 1 million 300 ming so'm bonus puliga ega bo'lasiz. Hammaga omad, biz esa davom etamiz. Bugun Qozog'istonning Almaty shahrida Octagon 33 turniri bo'lib o'tadi. Unda Odilxon Kamalov, Qirg'izistonlik, Erkabulan Toktarga qarshi jang qiladi. Mazkur oqshomda Kamalovdan tashqari yana 3 nafar vakilimiz Octagonga chiqadi. Islam Baltayev, Erjan Almazbekov, Ulug'bek Hakimov, Darxan Dabilbek, Ibrahim Shaymanov, Ulan Tamgabayev. Ma'lumot uchun Odilxon Kamalov uchun ushbu jang Octagon ligasidagi ikkinchisi hisoblanadi. Debyut jangida Odilxon Qirg'izistonlik Didar Alipxanni mag'lub etgan. Endi esa sizlar uchun jang oldi face to face marosimidan qiziqarli lavhalarni taqdim etamiz. Желаем удачи бойцам. Мы ждём от них. Shuningdek, o'zbek MMA sport ustalaridan biri Shohasan Mirzamatov jang oldidan Odilxonga kerakli tavsiyalarni berdi. Xo'p, bir game bilan bir narsa bizga esingizga chiqib turadi. Tushunarli. Ajib turib gapirsam, даже kamdan kirish qiyin edi, hali bu onani mavlini bo'ladi, dami? Bugungi jang 18:00 da Tahlil MMA kanali orqali jonli efirga uzatiladi. Asosiy kart taxminan 21:00 larga to'g'ri keladi. Odilxonning jangi boshlanishi bilan Telegram kanalimiz orqali qo'shimcha ma'lumotlar taqdim etib turamiz. Jonli efir O'zbekiston telekanallarida translyatsiya qilinmaydi. Shunday ekan do'stlar, agarda siz Odilxonning jangini o'tkazib yubormaslikni xohlasangiz, sizlarga Telegram tarmog'idagi rasmiy Tahlil MMA kanalimizni tavsiya qilaman. Ushbu kanal orqali albatta jonli efir tekin silkalarni tashlayman va jang gashi bilan birinchilardan bo'lib kanalimizga jangni to'liq versiyasini joylayman. Telegram kanalimizga opisani orqali o'ting yoki bo'lmasa Telegram qidiruv joyiga quyidagi Tahlil MMA kalit so'zini kiriting va bizning kanal kelib chiqadi. Qadrli do'stlar, shaxsan men hamyurtimiz Odilxonga bugungi bo'ladigan jangida chin dildan omad tilayman. Inshaalloh yana g'alabaga erishadi. Yana bir bor eslatib o'taman, ushbu jangni jonli efirda bizning Tahlil MMA YouTube kanalimiz orqali bemalol ko'rishingiz mumkin. Jangning boshlanishi 18:00 da, Odilxon Kamalovning jangi esa taxminan 21:00 da boshlanadi.